Assalomu alaykum. Ming afsuski, inson tabiati shunaqa. Biz barcha ne'matni yo'qotgandan keyingina qadrlay boshlaymiz. Bemor bo'lgach, salomatlik qadrini anglaymiz. Lekin bu vaqtda biz salomatligimizni yo'qotgan bo'lishimiz yoki xastalik davolash murakkab bo'lgan darajaga yetishi mumkin. Bugungi kunda aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifati shubhasiz fuqarolarga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish imkonini bermoqda. Raqamlar misolida tahlil etadigan bo'lsak, bugungi kunda Navoiy viloyatida 295 ta tibbiyot muassasalari faoliyat yuritadi. Va ularda 2323 nafar malakali shifokorlar o'z xizmat vazifasini olib bormoqda. Qolaversa, 13000 nafardan ortiq o'rta tibbiyot xodimlari, nafaqat tibbiy muolajalar, balki shirin so'zi bilan ham bemorlarga salomatlik ulashishga munosib hissa qo'shyapti. Va eng asosiy e'tibor bugungi kunda fuqarolarga birlamchi tibbiy xizmatni yanada yaqinlashtirishga qaratilyapti. Va aynan bu boradan Bahor tumanida amalga oshirilayotgan ishlar xususida biz tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'i Bobojon G'afforov bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'sh, bugungi kunda Navbahor tumanida sifatli tibbiy xizmatni aholiga yanada yaqinlashtirish borasida qanday tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan? Albatta, bugungi kunda muhtaram yurtboshimiz ta'kidlagandek, birlamchi tibbiy yordam xizmat bu tibbiyotni lokomotivi deb aytdilar va u kishining tashabbuslari bilan, bevosita topshiriqlari bilan bugungi kunda Navbahor tumanida bitta ko'p tarmoqli markaziy poliklinika, undan boshqa 5 ta oilaviy poliklinika, 11 ta qishloq shifokorlik oilaviy punktlari va 13 ta mahalla tibbiyot punktlari tashkil etilgan. Mana o'tgan yilning o'zida qaytadan 4 ta oilaviy shifokorlik punkti, 13 ta mahalla tibbiyot punktlari tashkil etilib, bular hammasi ana shu aholiga tibbiyotni yaxshilash, tibbiy xizmatni yaqinlashtirish borasida qilingan ishlar hisoblanadi. Buning natijasida bitta o'tgan yilda o'zida 35 ming aholiga tibbiyot xizmati yaqinlashtirdi. Bu tibbiyot maskanlari hammasi zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlanib, 80 xildan 120 xilgacha dori-darmonlar bilan ta'minlandi va o'shalarda bo'lgan kunduzki o'rinlar soni 2 barobarga oshib, bugungi kunda tumanimizda 100 ta kunduzki shifoxona o'rinlari tashkil etilishdi. Buning natijasida shifoxonaga doimiy yotib davolanadigan bemorlarning soni 30% ga kamaytirildi. Chunki o'sha ambulatoriya poliklinika muassasalarida bemorlarni davolash imkoniyati paydo bo'ldi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, aynan so'nggi yillarda mahalla tibbiyot punktlarining tashkil etilishi natijasida viloyatdagi 120 ming nafardan ortiq aholiga qo'shimcha ravishda sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish imkoniyati yaratilibdi-da. Navbahor tumanida bu boradagi ishlar qanday yo'lga qo'yilgan? Mana o'tgan yili men aytib o'tdim, 13 ta mahalla, eng olis mahallalarni oldikda o'sha yerga tibbiy punktlar tashkil qildik. Bu tibbiy punktlarni tashkil qilganda unga hamma sharoitlar bor. Asbob-uskunalar, mutaxassislar bilan ta'minlandi, dori-darmon bilan ta'minlandi. Natijasida eng uzoq oila tibbiy punktga murojaat qilish masofasi 1,5 kilometrdan yuqori emas. Bu esa aholiga qulaylik. Undan tashqari tez va shoshilinch tez tibbiy yordam maskanlarini tashkil qildik. Hozir tumanimizda bitta bo'lim va 5 ta shaxobcha tashkil qilingan. Bu ham bo'lsa oltin vaqtga rioya qilish, o'zi tez tibbiy yordam mashinalarini xizmatini joyiga tez yetib borishini ta'minlaydi. Hozir bizni tumanimizda tez tibbiy yordam borish eng uzoq masofasi 12 kilometrdan ortiq emas. Bu degani 6-7 minutda o'sha tez tibbiy yordam bemorga yetib kelish imkoniyati paydo bo'ldi. Yuqorida siz moddiy texnik baza, zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minot xususida so'z yuritdingiz. Albatta, bunday qulayliklardan foydalana oladigan malakali shifokorlar va o'rta tibbiyot xodimlari ham shifo maskanlari uchun juda zarur. Bugungi kunda Navbahor tumanida aynan shifokorlar, o'rta tibbiyot xodimlari malakasini oshirishga qanchalik e'tibor qaratilyapti? Mana juda to'g'ri masalani ko'tarib chiqdingiz. Chunki bugungi kunda kadr mutaxassis ko'p narsa masalani hal qiladi. Shu uchun bizlar kadrlar seleksiyasini, ularni tayyorlashga juda katta ahamiyat beryapmiz. Hozir biz maqsadimiz viloyat miqyosida oldinlari bajariladigan yuqori texnologik amaliyotlarni biz tuman darajasiga olib tushyapmiz. Mana har kuni bitta ikkita yuqori texnologiyali amaliyotlar tuman darajasida bajarilyapti. Bu degani o'sha bemorlarga imkoniyat va ularni sarsongarchiligi viloyat markaziga yoki respublika markaziga borib kelish tashvishdan qutqazdi.
Rahmat ma'lumotlari uchun albatta shu o'rinda qayd etishimiz kerakki, so'nggi yillarda viloyatimizda ixtisoslashtirilgan tibbiy xizmatni aholiga yanada yaqinlashtirish masalasiga ham alohida e'tibor qaratilayotganligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Shu o'rinda bir ma'lumotga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Agar 2017-yilda 1500 nafar fuqaro boshqa hududlarga, boshqa viloyatlar aytaylik poytaxtga davolanish uchun yuborilgan bo'lsa, 2022-yilga kelib bu ko'rsatkichni 56%gacha kamaytirishga erishildi. Va eng e'tiborli jihat 2022-yil davomida viloyat bo'yicha 750 ta murakkab jarrohlik amaliyotlari bajarildi va bu orqali ham fuqarolarning sog'lom hayotga qaytishiga munosib hissa qo'shib kelishyapti tibbiyot xodimlari va aynan bu borada viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazida ham amalga oshirilayotgan ishlar yuqori o'rinda turadi va shu haqda biz viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazi bosh shifokori Baxtiyor Umarov bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Mana kuni kecha ham yuqori texnologik murakkab jarrohlik amaliyoti bajarildi markazda. Natijadorlik qanaqa bo'layapti? Umuman olganda bugun mutaxassislar malakasi qay darajada? Mana hozirgina ham yuqori texnologik murakkab yurak amaliyotini bajarib tugatib chiqdik va buning natijasida bir nafar aholimiz yana ham nogironligining oldi olinib, sog'lom inson sifatida jamiyatga o'z hissasini qo'shishga erishildi. Bunday natijalarga biz chet ellik mutaxassislar bilan birgalikda, doimiy jalb qilgan mutaxassislarimiz bilan birgalikda endilikda nafaqat respublikamiz markazidagi, balki chet elda amalga oshiriladigan amaliyotlarni biz viloyatimiz darajasida amalga oshirib kelmoqdamiz. Shu yuzasidan yurakni tug'ma yurak nuqsoni slojniy parok serse deydi tetradofalo amaliyotini ham doimiy bajarishni biz chet ellik bizga kelgan mutaxassislarimiz bilan birgalikda amalga oshirishni yo'lga qo'yganmiz. Bugungi kunda yaxshi bilamizki, xorijdagi nufuzli klinikalarda faoliyat yuritayotgan shifokorlar aynan markazda o'z faoliyatini davom ettiryapti. Qolaversa, bu yerda mehnat qilayotgan shifokorlarning xorijda tajriba oshirishiga ham alohida e'tibor qaratilgan. Bu borada ham bizga ma'lumot bersangiz. Birgina so'nggi 22-yilning so'nggi 6 oy davomida 20 nafar mutaxassisimiz chet elda malaka oshiribgina qolmay, mutaxassislik diplomlarini ham olib kelishdi. Hozirgi kunda ham bir nafar mutaxassisimiz Saudiya Arabistonida va bir nafari Moskva shahridagi transplantologiya markazida o'z malakasini oshirib kelmoqda. Bugungi kunda tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minot qay darajada va yaqin kelajakda qanday yana zamonaviy tashxislash uskunalarini olib kelish orqali aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishga erishilishi ko'zda tutilyapti? Hozirgi kunda bizni markazimizda zamonaviy tashxislash asbob uskunalari va yuqori texnologik amaliyotni o'tkazadigan barcha uskunalarimiz mavjud va biz yangilik qilishdan to'xtamagan holatda budjet mablag'lari hisobidan 2 milliardga, so'nggi 6 oy davomida 2 milliardga qo'shimcha endourologik asbob va ultratovush zamonaviy tashxislash asbob uskunasini sotib olyapmiz va kelajakda chet ellik hamkorlarimiz bilan birgalikda doimiy memorandum tuzganmiz va jigar transplantatsiyasi uskunasini olganimizdan keyin maxsus uskunani jigar transplantatsiya amaliyotini biz Navoiy viloyatida amalga oshirmoqchimiz. Avvallari buyrak ko'chirish amaliyoti yoki jigar transplantatsiyasi haqida gap ketganda aksariyat mutaxassislar dunyoning yetakchi tibbiyot rivojlangan mamlakatlarga yo'llanma berishardi. Bu esa o'z navbatida bugungi kunda fuqarolarga juda ham katta bir moddiy qiyinchilik tug'dirardi. Qolaversa, bemor insonning uzoq yo'l yurishi ham salomatligiga salbiy ta'sir etishi mumkin-da. Bugun bemorlarni moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlash masalasiga qanchalik e'tibor qaratilyapti? Transplantologiyaga bo'lgan ehtiyojimiz haqiqatda ham yuqori, sababi hudud jihatidan, klimat jihatidan viloyatimizni dagi buyrak tosh kasalliklari yoki buyrakning o'zini xos kasalliklari yoki jigar kasalliklari, jigar sirrozi deydi uni transplantologiyaga muhtoj bo'ladigan bemorlarimizga buning mablag'lari budjet mablag'lari hisobidan qoplab berilyapti. Bu amaliyotlarning o'zimizda amalga oshirilayotgani nafaqat amaliyot uchun kerak bo'ladigan sarflov xarajatlari yoki mutaxassislarning qo'shimcha rag'batlantirish mablag'lari, balki fuqarolarimizning qarindosh urug'larining ham chet elga borib kelishi yoki respublika markaziga borib kelish xarajatlari sarsongarchiligining ham oldi olinyapti. Imtiyozli ravishda ham fuqarolarga mana shunday murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazib berilyaptimi? Imtiyozli ravishda hammasi, hammasi imtiyozli ravishda bo'lyapti. Sababi transplantologiyaga muhtoj bo'lgan barcha bemorlarimiz nogiron hisoblanadi va bizni respublikamizda nogironligi bo'lgan barcha fuqarolarimizga yuqori
texnologiyali amaliyotlar yoki yotib davolanish uchun kerak bo'ladigan statsionar sharoitlar to'liq budjet mablag'lari evazi hisobiga qoplab beriladi. Rahmat ma'lumotlar uchun. Albatta, bu sa'y-harakatlar inson qadriga qaratilgan e'tibor namunasi deyishimiz mumkin. Shuning aytib o'tishimiz kerakki, ana mutaxassislar malakasiga qaratilayotgan e'tibor bugun salmoqli raqamlarda o'z ifodasini topyapti va 2022 yil davomida 35 nafar navoiylik shifokorlar xorijda turli nufuzli klinikalarda malaka tajriba oshirish imkoniyatiga ega bo'lishdi va bugungi kunda eng asosiy e'tibor fuqarolarga shoshilinch ravishda tez tibbiy yordam ko'rsatish masalasiga ham qaratilyapti. Boisi inson falokatlardan, kutilmagan favqulodda holatlardan himoyalanmagan va bu jarayonda agar mutaxassis malakali bo'lsagina o'sha insonni nafaqat salomatligini mustahkamlash, balki hayotga ham qaytarish mumkin. Bu borada amalga oshirilayotgan ishlar esa navbatdagi suhbatdoshimiz bilan muloqot chog'ida mavzu bo'ladi. Tanishtirib o'taman, travmatolog Sherzod Otaqulov navbatdagi suhbatdoshimiz. Assalomu alaykum. Bugungi kunda Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Navoiy viloyati filialida fuqarolarga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifati qanday? Avvalambor Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Navoiy viloyati filialida hozirgi kunda shu aholimizga ko'rsatilayotgan zamonaviy diagnostika, zamonaviy davolash usullari ularni amalga oshirish uchun barcha imkoniyatlarimiz mavjud bo'lib, yil davomida bizning markazimizda aholini 50 ming va undan oshiq qismiga xizmat ko'rsatiladi. Bulardan 14-15 ming ga yaqiniga statsionar davo, endi yotqizilgan bemorlarimizdan 5 ming va undan oshig'iga operativ davolar ko'rsatiladi. Shu narsani aytib o'tish kerakki, hozirgi kunda markazimizda zamonaviy amaliyotlar o'tkazish, ularni aholimizga yanada yaqinlashtirish, ya'ni ularni faqatgina shu poytaxtga borib kelishi yoki bo'lmasa boshqa xorij davlatlariga borib kelishi emas, u yerdagi o'sha yuqori texnologiya operatsiyalarida o'sha aholimizga yaqinlashtirish maqsadida ham bizni o'zimizni markazimizni shifokorlari mana shu davlatimizni hamda xorijda yetakchi klinikalarda o'qitilib, hozirgi kunda mana shu yerda o'sha yuqori texnologik hamda zamonaviy tibbiy davo choralarini xalqimizga ko'rsatmoqda. Rahmat ma'lumotlar uchun. Shu o'rinda qayd etishimiz kerakki, bugungi kunda tibbiyotda xususiy sektor rivojiga alohida e'tibor qaratilyapti. Birgina 2022 yil davomida 16 ta shunday xususiy shifo maskanlari faoliyat boshladi. 17 tasining faoliyati kengayganligi natijasida qo'shimcha ravishda 64 ta yangi ish o'rinlari yaratilishiga imkon yaratdi. Bugungi kunda viloyatimizda xususiy tibbiyot muassasalarida amaliyotga oshirilayotgan ishlar xususida navbatdagi suhbatdoshimiz, viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi bo'lim boshlig'i Faxriyorxon Xo'jayev bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Bugungi kunda anan xususiy tibbiyot muassasalari qanday faoliyat yuritayapti viloyatda? Bugungi kunda avvalambor yurtboshimizni tadbirkorlik subyektlariga, tadbirkorlarga berayotgan e'tiborlarini inobatga olib, hozirgi kunda viloyatimizda ham xalqimizni ichidan, tadbirkorlarimiz ichidan, tibbiyot xodimlarimiz ichidan mana shunday tibbiy sohaga bo'lgan qiziqish uyg'onishi oqibatida xususiy sektorni rivojlantirish bo'yicha arizalar kelib tushayotgan sonlar ko'payib bormoqda. Misol uchun oxirgi 5 yil davomida aytadigan bo'lsak, 5 yil oldin 130 taga yaqin xususiy klinikalar mavjud bo'lgan bo'lsa, viloyatimizda hozirgi kunda 140 taga yetib, qariyb 2 barobarga sekinlikamiz soni oshmoqda. Rahmat ma'lumotlar uchun. Albatta, xususiy sektor faoliyatiga qaratilayotgan e'tibor sog'lom raqobat muhitini yuzaga keltiradi. Bu esa aholiga yanada sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish imkonini beradi. Chunki bemorda, fuqaroda tanlash imkoniyati bo'ladi. Va bugungi kunda viloyatda oftalmologik tibbiy xizmat sifati ham yaxshilanmoqda. Shu jumladan xususiy sektorda ham navbatdagi suhbatdoshimiz oftalmolog Ulug'bek Saydullayev bilan shu xususda suhbatlashamiz. Bugungi kunda siz faoliyat yuritayotgan xususiy shifo maskanida aynan ko'rsatilayotgan tibbiy xizmatlar qay darajada aholiga ma'qul kelyapti? Biz Navoiy shahrida joylashgan xususiy klinikamiz ko'z mutaxassisligi bo'yicha ixtisoslashtirilgan. 2009 yildan beri faoliyat yuritib kelyapmiz. Klinikamizda shu kungacha 40 mingdan ortiq turli xil oddiy va murakkab turdagi operativ amaliyotlar bajarildi. Klinikamiz Navoiy shahridan tashqari Samarqand shahrida va Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida o'z faoliyatini yuritadi. Filiallarimiz mavjud. Klinikamizda barcha turdagi oddiy va murakkab jarrohlik amaliyotlari bajariladi. Shu kungacha Navoiy viloyatida faqatgina veterinar jarrohlik amaliyoti qilinmas edi. Lekin kuni kecha klinikamizga Niderlandiyada ishlab chiqarilgan Dork brendiga tegishli vitrektom jarrohlik amaliyoti, jarrohlik uskunasi olib kelindi. Yaqin kunlarda 1 martdan boshlab
Navoiy viloyatida ham veterinar jarrohlik amaliyotlari to'liq hajmda amalga oshiriladi. Fuqarolarning xususiy tibbiyot muassasasidan rozi bo'lishida albatta hamyonbob narx navolar muhim o'rinda, chunki har bir oila moddiy ahvoldan kelib chiqqan holda xususiy sektorni tanlaydi. Bu borada klinikangizda qanday ishlar olib borilyapti? Klinikamizda o'ylashimcha narxlar hamyonbob o'ylayman. Hamma bajariladigan konservativ ham operativ davo choralaridan shu kungacha bemorlarimizda norozilik kayfiyati sezilmadi. Mutaxassislar malakasi qanaqa? Mutaxassislarimiz har yili ayrim paytlarda yiliga bir necha marta chet elga chiqib, o'z malakalarini doimiy ravishda oshirib kelishmoqda. Rahmat ma'lumotlar uchun. Albatta, salomatlikni o'z vaqtida muhofaza qilish muhim o'rin tutadi. Shunda tibbiyot xodimlarining ishi ham osonlashadi va albatta bu tuzalishga ketgan vaqtning ham qisqarishiga olib keladi. Istagimiz sog'lik har bir insonning qo'ldan ketmas eng katta boyligiga aylansin. Salomat bo'ling.